Yuk avtomobil ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Joriy yilning 9-oktyabr kuni soat tonggi 7:30larda Namangan viloyati hududidan o'tgan A373 Toshkent-O'sh avtomobil yo'lida Qamchiq dovonida haydovchi 1983-yilda tug'ilgan fuqaro ma'n rusumli yuk avtomobilida harakatlanayotib 234-kilometrga yetgan vaqtda boshqaruvni yo'qotgan va transport vositasi qarama-qarshi oqimni ajratuvchi to'siqqa urilgan. Yo'l transport hodisasi natijasida tan jarohat olgan fuqarolar yo'q. Voqea joyida favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchiga yordam ko'rsatilgan. Hozirda qo'shimcha surishtiruvlar olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan davon yo'lida o'tayotganda ehtiyotkor bo'lishlarini, ob-havo sharoitini inobatga olgan holda harakatlanishlarini so'raymiz.